Firuze hamma. Parangis, salam aleikum. İşte. Bakayım, savaşlar mı? Hangi kadar yapar kes? Zeyt olsun mu? Bizdan boshqarma upravleniya, u yerdan odam kelgan. Siz chunki u o'zining telefondan kirishmasa, ulanish muammo bo'ladi-da. Alo, mamo, yaxshimisiz? Farangiz degan odam kelgan, tashlan kelmasa, Farangiz Xudoyarova. Gapirsa indamadi. Ha, kirishmadi deb varsiz. Biz o'sha boshlaveramiz zapis bor. Так, Shirxon, assalomu alaykum. Sizga familiyasini aytib berasizmi? Hozir manda yo'q. Kimlar ketdi familiyasini bildim. Necha kishi? Bir kishi. Faqat investitsiya bo'yicha. Ikkilam anaqa investitsiya. Kim kirsa o'sha уже suhbatni boshlayveramiz, Shirxon. Siz bilan suhbat qilmaymiz yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, mana kiryapti hozir. Mamataliyev. Mamataliyev Shahzod, это yetakchi mutaxassisga topshirgan. Assalomu alaykum Shahzod. Assalomu alaykum. Siz ilm fan va innovatsion faoliyat investitsiyalarini jalb qilish boshqarmasiga yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodingizni bergansiz. Qisqacha o'zingizni tanishtirib, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida funksional vazifalarni gapirib bersangiz. Ahmad Aliyev Shahzod Erkinovichman, Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanida tug'ilganman. Institutda Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutini bitirganman 2017-yil. 2017-yildan keyin Sho'rchi tumani xalq qabulxonasida ish faoliyatimni boshlaganman. Undan keyin investitsiya va tashqi savdo bo'limida ishlaganman. Iqtisodiyot viloyat iqtisodiyot va sanoat rivojlantirish boshqarmasida ishlaganman. Undan keyin Sho'rchi tumani hokimligida 2019-yil sentyabr oyidan hokim yordamchisi bo'lib faoliyatim boshlaganman. Hozirgacha shu hokim yordamchisi bo'lib ishlab kelyapman. Sho'rchi tumanida. Innovatsiya degani nima tushunasiz? Nimaga bizani aynan innovatsion rivojlanish vazirligiga topshirdingiz nomzodingizni? Innovatsiya ijtimoiy iqtisodiy foyda keltiradigan yangi ishlanma tushuniladi. Biz vazirlikni nimaga topshirdingiz, tanladingiz? Vazirlik to'g'risida o'zi o'rgandingizmi? Masalan, rivojlanish vazirligi nima faoliyatlar shug'ullanadi? Strategiyamiz qanaqa ekan vazirlikni? Vazirlik bilan qiziqdim. Vazirlik o'zi asosan yangilik, yangi ishlanmalar, har bir soha bo'yicha yangi o'ylab
topiladigan nimalar bilan ishlaydi. O'zim ham to'g'risi bu faoliyat bilan shug'ullanmaganman, lekin vazirliklar faoliyati bilan qiziqaman vazirliklar faoliyatiga. Misol keltiring innovatsiyaga. Innovatsiyaga masalan oddiy ruchkani oladigan bo'lsak, oldin oddiy chiqardi, undan keyin yangilanib usti bosiladigan bo'lib chiqdi. Oddiy telefonni oladigan bo'lsak, telefon oddiy knopkachli telefonlar bo'lardi bizning yoshligimizda. Keyin hozir smartfon yangicha talqinlar bilan chiqib chiqdi-da. Boshqaruvda innovatsiyani siz boshqaruvda ishlaysiz, o'shanga misol keltiring. Faoliyatingiz bilan bog'liq. Boshqaruvda Can savollar bo'lmi? Investitsiya nima, Shahzod? Investitsiya ikki xil investitsiya bor, xorijiy va mahalliy. Chet eldan kiritiladigan sarmoyadorlar investitsiyasini tushunsa bo'ladi, mahalliy tadbirkorlarni o'zining mablag'idan kiritiladigan investitsiyalar tushuntirsak bo'ladi. Investitsiya investitsiya ikki xil, to'g'rimi? Xorijiy va mahalliy. Portfel investitsiya to'g'risida eshitganmisiz? Qanaqa deysiz? Portfel investitsiyalar to'g'risida eshitganmisiz? Portfel investitsiya? Bormi shunaqa narsa yoki yo'qmi? Yo'q. Uzr, lekin eshitmaganman to'g'risi. Savol yo'qmi? Bormi? Chet tilda ingliz tilini yozgan ekansiz. Ingliz tilini bilish darajangiz qanaqa? Ingliz tilini bo'ladi, yaxshi-yu, lekin inspayt to'g'risi yaxshiroq bilardim. Bitirganimizga ham 5 yil bo'ldi. Sal esdan chiqqan, lekin eplab keta olaman hozir ham. O'qisam yoki nima qilsam, tushuncha bor. Rahmat Shahzod, suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Xo'p, rahmat. Parangiz qani yana chiqib ketmoqchi. Qarangizni sho'rab popробуем kirtishga, bo'lmasa o'zi buni chiqarib oling. Yo'q, ro'yxat yo'q, to'xtas. Endi bo'ladi так, что boshqa ro'yxatdan o'tish. Bo'lmasa qayta uni kiritaverasan, Mirsulton odamlarni ertak kelgan. Mirsulton. Qara. Avvalo taqmish to'qtan jender bilan shuldan zam boshqarmaysa. Ne ham shunday qilasan? Aho buktan qada. Buktan jender qanisi. Qurusim musulmon to'shindirib. Alo. Ta Farangiz. Farangiz. Farangiz mikrofoningizni yoqib, videoni yoqib qo'ysangiz bo'ladi, kimsiz? Assalomu alaykum, hurmatli komissiya. Men shu yerda Zoom'ga kirayotgandimda, ism familiyam Xo'jayev Bobur. Siz kamerani yoqmasangiz, biz gaplasha olmaymiz biz kamerani. Bo'ldi, bo'ldi, hozir yoqaman. Bundan keyin chat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir marta o'zingizni tanishtiring, kimsiz? Xo'jayev Bobur. Xo'jayev Bobur. Bitta yetakchi mutaxassis Xo'jayev Bobur. Так, Innovatsiya tashqi vazirligi ilm fan va innovatsion faoliyatni investitsiyalarni jalb qilish boshqarmasi yetakchi mutaxassis lavozimiga topshirgan markaziy apparatni boshqarma boshliqlari va vazir o'rinbosari Xomidinajon tanlar bo'limi va yuridik bo'limini xodimlari suhbat o'tkazishadi. Qisqa ma'lumot o'zingizni o'zingizga berib, endi aynan nimaga innovatsion rivojlanish vazirligini tanladingiz? Gapirib o'tsangiz.
Assalomu alaykum yana bir bor. Sizning familiyangiz Xo'jamov Bobur. 2018-yilda Toshkent moliya institutini tugatganman. 2022-yilda shu yilda Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti magistratura bosqichini tamomladim. Bugungi kunda Davlat aktivlarini boshqarish agentligi huzuridagi bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanish tashkil etish markazida Samarqand viloyat hududiy boshqarmasi bo'lim boshlig'i lavozimida ishlayman. Innovatsion vazirlikni tanlaganim va o'zimda ham hozirgi kunda masalan yangi bir g'oyalar, yangi bir ishlanmalarni amalga oshirishga o'zimda bir motivatsiya nimadir bor-da, o'shaning uchun ham innovatsiya vazirligiga ya'ni bu vazirlikda kelajakda o'sha ko'rilishi kerak bo'lgan ishlar juda ham ko'p, hali qilinishi kerak bo'lgan ishlar juda ham ko'p. Ya'ni innovatsiya ishlanmalari davlatimizda o'sha respublika rivojlanishida ham juda bir kerakli soha hisoblanadi. Shuning uchun ham innovatsiya vazirligida o'zim bir faoliyatimni nima qilib o'zim sinab ko'rmoqchi bo'ldim. O'shaning uchun ham innovatsiya vazirligiga topshirdim. O'zi innovatsiya deganda o'zingizda qanaqa tushuncha, nima deb tushunasiz? Innovatsiya bu o'sha ma'lum bir yangi faoliyat turi hisoblanadi, yangilik yaratish hisoblanadi. Bu ya'ni o'sha kiritilgan yangilik, ma'lum bir sohaga kiritilgan yangilik tez orada yoki bo'lmasa ma'lum bir muddatlar ichida juda bir katta foyda keltiradigan faoliyat turi hisoblanadi. Ya'ni yangilik qilingandan so'ng biron bir sohada o'sha yangilik tez fursatlar ichida katta bir foyda bilan o'zini samarasini berish kerak bo'lgan narsa hisoblanadi. Ya'ni yangilik hisoblanadi, innovatsiya. O'zingizni sohangizda qanaqa innovatsiya qilgan bo'lardingiz? Ishlab turgan joyda. O'zim sohamda masalan bizning sohamizda hozirgi kunda o'sha insonni masalan tumanlar bilan ishlashimiz bor-da, biz masalan boshqarma bitta joyda joylashgan va tumanlar bilan ishlashimizga to'g'ri keladi. O'sha tumanlar bilan ishlash uchun masofaviy usullarni qo'llashni yo'lga qo'ygan bo'lardi. Masalan hokim yordamchilari bor yoki bo'lmasa o'sha mahalla markazida mahalla raislari shular bilan birgalikda ishlab turib masofaviy nimani boshqaruvni yo'lga qo'ygan bo'lardi. Masalan bizda bo'sh turgan obyektlarni aniqlash va hisobini yuritish bo'limi bo'ladigan bo'lsa, endi o'sha bo'limda masofadan turib, masalan, o'sha tumanga borib yurmasdan, o'sha tumandagi nima deydi, uzoq chekka hududlarga borib o'tirmasdan, masalan, boshqarmani o'zidan turib, o'sha ma'lum bir obyektni aniqlab, o'sha obyektni hisobini yuritish bo'yicha o'sha masofaviy onlayn nimani tizimni yo'lga qo'ygan bo'lar. Bu narsani taklifni ham bergandim, masalan, Tushundim sizni. Nima qilish kerak shunaqa masofaviy nazorat qilish uchun? Mexanizmini bering. Masalan, bizda dastur bor. Davlat mulki degan dastur bor. O'sha dasturga obyektlarni rasmlarini kiritish va lokatsiyalarni olish joylashtirish kerak bo'ladi o'sha dasturga. Bu uchun o'sha nada informatsiya texnologiyalaridan foydalangan holda o'sha joyni o'zini shu yerdan turib aniqlab, lokatsiyasini olib, o'sha joyga kiritib va rasmlarini o'sha masalan hokim yordamchilari yoki masalan o'sha mahalladagi ma'lum bir shaxslar yordamida rasmlarni olgan holda joylashtirish imkoniyatini qilsa bo'ladi. Innovatsiya. Va keyin yana bo'ldi, tushundim. Yetarli. Innovatsiya bilan investitsiyani bog'liq joyini aytib bering. Innovatsiya bilan investitsiyani bog'liq joyi bu masalan innovatsiya ma'lum bir yangilik yaratish bu. Yangilik, ya'ni o'sha masalan oddiy bir telefonni oladigan bo'lsak, telefonni yangicha nimalarda masalan kamerasini yuqoriroq piksellarda ishlab yaratadi yoki bo'lmasa ichidagi imkoniyatlarni o'zgartiradi, innovatsiya qilinadi, ya'ni yangilik yaratiladi. Endi o'shanga shu narsani nimaga ommaviy faoliyatga jalb qilish uchun unga investitsiya kiritish kerak bo'ladi, ya'ni mablag' tikish kerak. Shu innovatsion faoliyatni amalga oshirish uchun, ya'ni faoliyatga joriy qilish uchun innovatsiya yangilik bo'ladigan bo'lsa, investitsiya o'shanga kiritiladigan mablag'.
Tamam. Hoş geldiniz. Chet tilini bilasiz mı? Qaysi chet tillarni bilasiz? Chet tilini ingliz tilidan endi tayyorgarlik ko'ryapman. Xudo xolasa shu yil oxirigacha sertifikat olishim kerak. Hali darajasi yo'q ingliz tilidan, to'g'rimi? Yo'q, hali daraja yo'q. Русский язык на каком уровне у вас? Рус тілін онша жақсы білмеймін, лекин. Түсінемін, лекин гапыра алмаймын. Яна ахыр сұрақ, мысалан, қазір Ташкент мәркәзі аппаратын тапсырғансыз. Ташкентке көшіп. Ол мамо болмайды. Ташкентте имкониятлар бар. Түсінерлі. Мен рахмат, Бабур. Сұхбат нәтижесі елан болады. Oktan mı? Oktan kameranı yok aslında. Oktan. Kameran yok var ile Oktan. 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 Hal bu çakırı olmadan çıkartıyor. Karayınızda onu ben çıkarıyorum. Karayınızda onu ben çıkarıyorum. Tamam, bir kelime. Tak, tanıştırsınız özünüzü. Tamam. Madrimov. Это ваш мутахасис, Тимур Мадримов. Так, Тимур, ilm fan va innovatsion faoliyatni missiya jalb qilish boshqarmasi bosh mutaxassis lavozimiga topshirgansiz. Markaziy apparat vazir o'rinbosari Bunyodjon, kadrlar bo'limi, jumatova injiniyer yuridik bo'limi bizda investitsiya boshqarmasini bo'lim boshlig'i, boshqarma boshlig'i Umidjon Shimov va korrupsiya boshqarmasini boshlig'i Bekniyozaga suhbat o'tkazamiz. Qisqa ma'lumot o'zingizda gapirib, ish faoliyatingiz, hozirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib, aynan nimaga bizani vazirlik tanlagansiz? Gapirib o'tsangiz. Bakalavrdan boshlab tushuntirsam. Bakalavr bilan magistraturani O'zbekistondagi Petrovskaya Rossiya iqtisodiyot universitetida bitirganman. Hozir diplomdan keyin o'sha magistraturada qaytanda bu qo'lga ishga kirib. Qattiqroq gapiring, chunki onlayn anaqa ketyapti. Bu qo'lga ham kirganman magistratura paytida. I parallelno bu qo'lda buxgalteriyada ishlaganman. Bu qo'lda ishlab yurgan paytimda, magistraturam tugayotgan paytimda parallelno Xitoyga grantga Xitoy tilini o'rganish bo'yicha topshirgandim. Undan o'tib chiqdim. Keyin Xitoyga ketishga qarorga keldim. Xitoyga ketdim. Xitoyda bir yil o'qidim Xitoy tilini. Xitoy tilini o'qib o'tirib, yana bitta proyekt chiqib qoldi, PhD masalasi bo'yicha. PhD proyektga o'tdi ham dokumentimni Xitoy va neft gazi universitetiga dokumentlarni topshirib, o'tdi ham PhD-ni grantini olganman. O'tdi 2004-yildan 2009-yilgacha PhD-ni o'qib, PhD-ni bitirib, qatli keyin PhD-imni bitirgandan keyin o'tdi, yana ishga taklif qilishdi, o'tdi Sepco Bank korporatsiyasiga EPC construction engineering procurement construction. Bu Xitoy, nafaqat Xitoyda, boshqa davlatlarda ham proyektlar bor edi. O'sha paytda o'qib yurib, mana keyin Birlashgan Amirliklarga taklif qilishdi ishga. O'sha yerga borib, contract engineering nimasida lavozimda ishlaganman. O'tdi qancha ishlagansiz o'sha? O'tdi taxminan 1 yilcha, 1 yildan sal ko'proq edi.
ishlayotgan paytimda pandemiya boshlanib ketgan. Keyin uydagi odamlar rahmatli aytgan, raqlasib turib yonimizda bo'lgan degan uchun O'zbekistonga qaytib kelganman. O'zbekistonga qaytib kelib, Minister investitsiyaga topshirganman Qoraqalpog'iston Respublikasidagi filialiga. Yo'lda meni ekspert bo'lim boshlig'i bo'lishgan. Masalan, 1,5 yil taxminan 1,5 yildan ko'proq o'sha yerda ekspert bo'lim boshlig'i bo'lib ishlaganman investitsiya vazirligida Qoraqalpog'iston Respublikasida. O'shandan keyin yaqinda loyihalarni yig'ish bo'limiga o'tkazgan. O'zimda hozir ishlayotgan lavozim o'sha yerda. Loyihalarni ishlayapman. Nega panejeniya ketdingiz? Bo'lim boshlig'i bo'lgan ekansiz, hozir bo'lim boshlig'i o'rinbosari. Chunki o'zda boshqa narsalar, seminar narsalar ham aralashib ketdi. Bo'limda ko'pincha bemalol ishlashingiz kerak. 7 kun davomida u rejimda hozircha ishlay olmay qoldim, chunki uydagi birlikda seminar muammolarim bo'lib qolgani uchun o'shaning uchun iltimos qildim, sal bo'limi nima, nagruzkasi kamroq odilga o'taydi. Men panejeniya o'tganman. Xo'p, vazirlik innovatsiya rivojlanish vazirligi tanlaganingiz sababi o'z tanishib chiqdingizmi innovatsiya rivojlanish vazirligi faoliyati bilan? Ha, keldim. Bitta Jamol ukam odilda ham stajirovka qilganman. O'shanda Umid aka bilan tanishganmiz, ko'rganmiz, oldinroq kelib gaplashib ketgandim. Nimani gaplashib ketdingiz? Gaplashib ketdim, tanishib ketdim, suhbatlashib ketdim. Boshqa ma'noda tanishib, rasmiyatda korrupsiya bo'limimiz ham bo'ldilar. Yo'q, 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 unaqa emas. O'shan ishtirokni gaplashib ketdim. İşte olduğuna gelip taşı geçeceğim mi söylüyorsunuz? Yok, işte değil mi? Prost, squat taşı geçeceğim ama tanışıp değil. Ondan o kadar bir çiftiyatçı var ya. Bir çiftiyatçı, squat geçeceğim yani, squat taşı geçeceğim. Ben bu tarafı falan soğuk geçeceğim. Çünkü sana soğuklar duyuyorum. Evet. Siz hazırlayız, inovasyonu. Numara 2. Mana nimaga naukaga yaqinroq vazirlik PhD diplomam bu yo'lda sal ko'proq ishlatiladi chunki investitsiya vazirligida o'ta unga ham qarashadi lekin bu yo'lda ko'proq naushnik podxod bo'ladi ko'proq universitetlar bilan ishlariladi o'shaning uchun innovatsiya vazirligiga o'tishga qaror qildim. Innovatsiya degani nima? Tushunarsiz so'zlar tushuntiraymi? Innovatsiya deganda bu yangi g'oya, yangi idealar. Lekin bu massaga nimaga tarqatilganlarda bu texnologiya bo'ladimi yoki bu protsess bo'ladimi? O'sha oldindan bo'lmagan, kreativni ishlatilgan, lekin massaga tarqalib ketgan, o'sha hamma odam ishlatishni boshlasa, o'sha innovatsion podxod, любой metod bo'lsa ham, effektiv metod bo'lsa ham, o'sha innovatsiya deb tushunaman deb. Ya'ni novinkalarni o'sha massaga o'zi tarqalsa, potrebleniyasi pros bo'lsa deb. Qanday juda oson savol. Investitsiya turlarini aytib beray bizga. Investitsiya turlari. Investitsiyaga investitsiya turlari qanaqa desa bo'ladi. Sizga ekonomika aytib o'tgan speech degansiz. Bu podcast qilaman, to'g'ridan to'g'ri investitsiya bittasi. Prima investitsiya bo'ladi, qo'shimcha investitsiya bo'ladi, keyin kapitalga, naukaga o'sha har xil investitsiya olinadi. Qimmatli qog'ozlarga kiritilgan investitsiya qanaqa investitsiya? Aksiyalarga kiritsa investitsiya. Qanaqa investitsiya? Nomi. Futuresni aksiyalar. Futuresni aksiya, futuresni deb bo'ladi. Evet. Bak bakalım. Biz bir yıllar gelin. Maksa, kısa investisi kırılsın. Burada var mıydın? Çok. Kızıl Zübe. Böyle çıkamam. Sağ ol oğlum. Uzbek'ten
Endi kelib qilishni boshladim, Qirg'izistonga kelgandan keyin. O'rganib qolaman, progressda zo'r deb ayta olmayman, lekin o'rtacha o'zbek tilini yozishim. O'qishdan muammo yo'q, o'qish. Faqat yozgan paytda kichkina xatolarim bo'lishi mumkin. Qoraqalpog'istondan Toshkentga ko'chib borish masalasi. Udan muammo yo'q, chunki bu yerda biz o'zimizning shaxsiy nimamiz bor. Kvartiramız var. Çoğumuz orada. Yok da hiç bana kumama olmadı. Koç koç işte. PhD'yi Xitoy'da zaştık yemen de bahsiz. Siz nostrifikasyon yemen misiniz? Yok hala. Nostrifikasyon yemen deyken vakti ile yaklaşken de hamle dokumentlerini topuşuş gereken iyi vakti onu korkuçlarken de. Online'a mı topuşursa da olaydı? Boshida men yagona darchadan topshirib ko'rmoqchi bo'ldim. Yagona darcha PhD'dan maqomasi ekan, sertifikatsiya qilmoq ekan. Magistratura qilar ekan. Magistratura yoki bakalavrlar. Shunday savol bormi? Семейные проблемы сказали. Сейчас решили переезд в Ташкент не будет. Не, никаких проблем не будет, потому что мы уже решили это, пришли к консенсусу. Определенно то, что нужно уже переезжать, потому что как бы, у меня дети подрастают. Полной семьей. Да, да, со своей семьей. Как бы, да. Ну, отец Царства Небесного ушел в прошлом году. Вот, да. А маму я хочу забрать сюда, как бы, с собой довести. Ну, там был в основном, как бы, отец Царства Небесного позвал к себе, говорит, давай я забадусь. Поэтому пришлось приехать. Rahmat, Timur. Suhbat natijasini e'lon qilamiz. Rahmat. Keyingi ma'lumot chaqirsangiz. Yo'da. Yuridik bo'limida Shuhrat aka va Bekmirza aka korrupsiya bo'limi bilan qatnashdingiz. Qachonki interes suhbat qilamiz. Qisqacha o'zingizni ma'lumot bering, o'zingiz to'g'risida nimaga bizni vazirlikni tanladingiz? Assalomu alaykum. Men Jahongir Shotin kelishdan 1993-yil Samarqand viloyati Payar tumanida tug'ilganman. Okuştu, maktabda alo bakıları getirdik. Çok hocalıktan bilimi getirdik. Ondan ki, şundan sonra Karşı Muhandislik ve Aksadır Üniversitesi'nin Neftigar Dünyası'nı, Bakalavar Dünyası'nı tamamladım. Hazırlık ve eksportasyon dünyası'nı. Üç grupada. Ondan sonra Halır'da Ali ve Biznes Maktabı Magistratura okuyayım. MBA yönelişi, ikinci kursunu aldım. Evet, ikinci kursu kurduğunuz mu? Ha, Noyabr'da bitiremem. No, это kanaka, zavuçna или? Zavuçna. Hazırda iş oylardım, Cizak Bayat'ta Nefti Bazı'nın başlamasında. Nefti Bazı'nı, birinci kurduğum yanımda yetakçı mutakası var burada işledim ben. Ondan sonra birkaç mutakası havazımlarda işler. Ve İqtisod bo'yicha mo'min stipendiyaga ko'tarildim. Hozirda o'qish faoliyatimdagi o'qishimni yaxshiroq davom ettirish maqsadida bo'lim
boshlig'i lavozimiga vaqtincha o'tib turibman. Hozirgi bo'lim boshlig'i lavozimini vazifasi bu neftchigaz sohasi, nefti bazalar yo'nalishi bo'yicha yangi hozirda bor texnologiyalarni joriy qilish va yangilash, transformatsiya qilish bo'yicha bo'lim boshlig'i lavozimida ishlayman. Asosiy vazifalarim shundan iborat. Innovatsiya deganda nima deb tushunasiz? Mana hozirgi sohangizga nima innovatsiyalarni o'zingiz taklif bera olasiz? Nimani kiritsa bo'ladi? Innovatsiyalar hozirgi o'zi innovatsiyani tushunishingiz lozim. Innovatsiya. Biron-bir sohaga yo'nalishga yangilik kiritish, o'zgartirish kiritish yoki yangicha usuldan foydalanish deb tushunaman innovatsiya. Har bir soha yo'nalishi bo'yicha o'zining innovatsiya turlari yoki g'oyalarni kiritish mumkin. U qishloq xo'jaligi bo'ladi, neftchigaz bo'ladi, yoki fanlar bo'yicha bo'ladi, kimyo, fizika, yadro atom fizikasi bo'ladi, farqi yo'q. Yangilik kiritsa bo'ladi. Yangilik kiritsa innovatsiya bo'ladi. Ну хоп, o'zingiz sohangizga nima taklif berasiz? O'zingiz sohangizga nima innovatsiya qilib, nima qilsaki innovatsiya bo'ladi, yangilik bo'ladi. Yangilik. O'zimiz sohamdan kelib chiqadigan bo'lsam, o'zimga bir qancha takliflar berganman. Endi iqtisod yo'nalishi bo'yicha. Iqtisod yo'nalishi bo'yicha neftchilarga taklif berganmiz, metodlar bazasi bo'yicha bo'yicha. Masalan, neft bazalari faoliyatini yaxshilash hozirgi inqiroz sharoitidan chiqarish bo'yicha taklif qilganmiz. Bunda biz neft bazalari faoliyati hozirda aslında qishloq xo'jaligiga bog'lanib qolganda qishloq xo'jaligi bog'lanib kotirovka narxida sotiladi. Men taklif berdimki, o'sha kotirovka narxini olib tashlab, haqiqiy narxda bersak, bunda foyda ko'proq bo'ladi. Bundan tashqari hozirgi hozirgi bozordan kelib chiqayotgan holda aytadigan bo'lsak, hozirda cho'lning rinki ko'payib ketdi, qora bozor neft sohasi. O'sha neft sohasidagi qora bozorni bartaraf etish uchun neft inspeksiyasiga ham taklif berganmiz. O'sha yangi ochilayotgan konlar yoki yangi ochilayotgan zavodlar, xususiy yoki xususiy emas tashkilotlar bor, ochilgan. Ularning faoliyatini nazorat qilish bo'yicha qo'llanma ishlab chiqqanmizda. Taklif berganmiz qo'llanmasi uchun. Nima taklif konkretno? Prosite. Makro davo qo'yasiz konkretno. Mana shunaqa 1 2. Bo'ldi. Ikkita taklif berdim. Aslida ikkita so'zni aytadigan bo'lsak, o'sha faoliyatni tekshirish va transport vositasi bo'yicha tashlayotgan mahsulotlarni o'sha GAI postlarda tekshiruvdan o'tkazish. Faqat tekshirish degani nima degani? Innovatsiya nima narsa berasiz, tekshirish qilasiz. Endi asosiy innovatsiya kirgizilgani bu neftchigaz sohasida o'sha elektr tarmoqlarini tejash bo'yicha innovatsiya kirgizilgan. Innovatsiya nima? Neftchigaz sohasidan iqtisodiyot sohasiga o'tish, to'g'ri biznes boshqarish bo'ladi. O'sha nega uni qarab qo'ydingiz? Bizde napamet yaxshi emas. Top yangilik kerak yoki texnika texnologiyaga qiziqamanmi? Yoki yangilikka ishlab yursam, shu yaxshi bo'lar deb o'ylayman. Birinchilardan bu o'rganish va kelib qanaqa bir hissani qo'shish shu yangilikka. Yoki sodda yo'nalish, biznes menejment yo'nalish. Yani uzun sohbetle yani kısıtlar gibi ne kadar menajer çalışıyor. Yani sohbet uzgarlık mahsus. Her bir sohbet yani iktisat, business, management, marketing kere olan şu bunlardan uzaklaşmak için. Maksat şu. Siz bence investisyonla inovasyonla bağlılığını yapabilir miyim? İnovasyon bu yangilik kirgizish. Qaysi sohaga qatnaydi? Investitsiya o'sha innovatsiya o'sha qilingan loyihaga mablag' kiritishda investitsiya kiritish. Какие виды
Ha, turlar bilasiz. Investitsiyalar. Investitsiyalar turlari. Birinchisi bozor iqtisodiyotini o'rganish. Investitsiya turlari. Bozor, texnika texnologiya, shunga qarab ishlab chiqaramiz, investitsiya. Chet tillarni bergansiz, o'zingiz. Chet tillarni bergansiz. Qanday bergansiz? Investitsiya B1. Ustimizda yaxshi imkoniyat. Tojik tilini bilaman. Turk tilini bilaman. Hozir siz Jizzax viloyatida turasiz. Ha, hozir Jizzax viloyatida. Faoliyatim joyida. O'z Samarqandda turasiz. Toshkentga yana hozir bitta markaziy apparatda ko'chish Toshkentga muammo bo'lmaydimi? Yo'q, ibn Sino'dan o'zi. Men Manda savol bo'ldi. Qarang, o'zingiz biron bir investitsiya loyihasiga qatnashganmisiz? Mana shu faoliyatingiz davomida. Investitsiya loyihasini ishlab chiqib, uni realizatsiya qilish turistdan keladimi? Ishlab chiqishda qatnashmaganmi? Bo'lmay keladi. O'sha har bir odam masalan tor miqyosidagi mutaxassislar bor, keng doiradagi mutaxassislar bor. O'ylayman, tor miqyosidagi mutaxassislar mukammal mutaxassislar. Ya'ni bu sohaga olinmagan bir kelayotgan masalalar aniq yo'q bo'lmasa lekin investitsiya o'sha innovatsiyaga masalan ulanmoqchi bo'lsam o'sha sohada qandaydir proyektga kirishsam albatta oxiriga yetkazasiz. Hozir MBA'da o'qiyapsa, ha, qarang. Investitsion loyihani birinchi qadami nima deb o'ylaysiz? Siz eshitgansiz, siz bilgansiz shu narsani. Kim bo'lsa sizning sohangizda bunaqa loyihalar hojkelab qilinyapti hozir. Investitsiya loyihasidagi dastlabki qadam nima bo'ladi? Dastlabki qadam. Proyekt. Rahmat. Ajonlar, suhbat natijasi ularga. Yetakchini mutaxassisga topshirgan ekansiz, ilm fan va innovatsion faoliyatga investitsiya jalb qilish boshqarmasi yetakchi mutaxassisiga topshirsangiz, topshirdingiz. Markaziy apparat rasmiy o'rinbosari Xudoyjon Qadirovga, hujjatlar inspektori yuridik bo'limidan Shuhrat Akayev va Veknyoz aka korrupsiya bo'limi boshlig'i va investitsiya boshqarmasi Umidjon Qosimovga suhbat o'tkazamiz. Qisqa ma'lumot o'zingiz to'g'risida gapirib, aynan nimaga bizning vazirligimizdan tanlab shu investitsiya boshqarmasiga topshirdingiz. Sağ olun. Asıl Farg'ona deyman. Qatorroq gapiring faqat. Asıl Farg'ona deyman. O'qishim Farg'ona universitetida bakalavr o'qidim. Bakalavr bitirgandan keyin Toshkent shahar hokimiyati tuzilmasidagi Toshkent turizmni rivojlantirish departamentida yetakchi mutaxassis bo'lib ishladim. Ish faoliyatimni oxirida investitsiya bo'limida ishladim. Undan keyin Moskvaga o'qishga kirganim sababli magistraturaga ketdim, ishni to'xtatdim va magistraturani Milliy tadqiqotlar universitetida tamomladim. Kelib hozirgi vaqtda bankda faoliyatimni yuritayapman. Aktiv kelsa magistratura Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida turibdi bu yerda. Endi Rossiyanikini qo'shib bo'lmadi. Bizda qo'shma dastur, ikkala diplom ham bor. No, o'qidingiz Moskvada?
Bir. Xo'sh, hozir Ipak yo'lida siz vazifangiz nimadan iborat? Hozirgi vaqtda Ipak yo'li bankida kichik va mikro moliyalashtirish bo'limida faoliyatimni yuritaman mutaxassis sifatida. Innovatsiya degani nima tushunasiz? Innovatsiya bu yangilik. Bo'lamish uchun yangilik degani nima? Yangilik bu school news da news degani. Innovatsiya bu biror bir sohada, aynan bitta sohada o'sha sohada ishlab chiqilmagan yangi bir dastur, o'sha yangilik bu innovatsion yangilik hisoblanadi. Oddiy xabar yangiligi emas. Aynan biror bir dastur va bo'lmasa aynan bir ish reja shu narsa innovatsion yangilik hisoblanadi. Vazirlik bilan tanishdingizmi? Nima Rivojlanish vazirligi nima faoliyat yuritadi? Qachon tashkil etilgan? Prezident tarafidan nima maqsadda qo'yilgan bu taraf? Innovatsiya vazirligi o'sha asosan ilm fan asosiy vazifasi o'sha ilm fanni i o'sha yangi startaplarni davlat tomonidan rag'batlantirish uchun ishlab chiqilgan vazirlik hisoblanadi. I bunda asosan shu yosh kadrlar tomonidan berilayotgan takliflarni bizni O'zbekiston uchun to'g'ri tatbiq qilishda eng muhim rol o'ynaydigan davlatni tashkiloti hisoblanadi. Startup deysan, startup deganda bu qisqa tushunasiz. Startup innovatsiya bo'lsa yo'qmi? Bu qanday bo'lmoqda? Startup bu o'sha bitta odam yoki bo'lmasam bitta guruh tomonidan o'zini yangi bir loyihasini o'zi mana o'sha narsada birinchi boshlab o'sha yangilik yangi bitta narsani topishi o'sha startup, ya'niki o'shan bilan o'zini faoliyatini boshlayotgan narsasi startup hisoblanadi. Savollar? Investitsiyani bilasizmi? Investitsiya bormi? Bilaman. Qani investitsiya to'g'risida gaplanchi? Investitsiya xorijiy va mahalliyga bo'linadi. Investitsiya asosan to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar o'zi asosiy muhim rol o'ynaydi. Sababi bu chet el mablag'larini O'zbekistonga nima deydi olib kelish, ya'niki O'zbekistonda o'sha narsadan foydalanib O'zbekistonga o'shani nima deydi olib kirib o'shandan foydalanishda bu katta mahalliy jastirda kiritgan mablag'lari to'g'ridan to'g'ri investitsiya bo'ladimi? Yo'q. Bu endi mahalliy investorni kiritayotgan narsa mablag'i to'g'ridan to'g'ri investitsiya bo'ladi qachonki u narsa shu sohada bitta o'zi aynan misol mehmonxonani nazarda tutadigan bo'lsangiz mehmonxonani hech qanaqa yordamisiz o'zi o'sha joyda rivojlantirish uchun kiritib hech qayerdan mablag' olmasa unda kirishi mumkin lekin biz asosan chet eldan kirib kelganlari faqat nima deydi faqatgina o'sha ayrim bitta manba ko'rsatilgan bo'lsa o'sha manbadan olinganlari hop siz turini gapiriz qarang shakliga ko'ra investitsiyalar moliyaviy portfel investitsiyalar va real investitsiyalar bor to'g'rimi portfel investitsiyalar
Nima deb o'ylaysiz? Moliyaviy investitsiya. Nima bu? Shart bo'ladi. Tushunchingiz bo'lsa. Portfel investitsiya bitta sohaga, aynan bitta soha, misol ilm-fan bo'yicha bitta dasturga ajratilgan bo'ladi. O'sha dastur doirasida o'sha dastur doirasida bir martagina pul ajratilmaydi. O'sha dastur misol bolalarni chet elda o'qitish bo'yicha agar dastur ochilgan bo'lsa, uni 4 yillik va 5 yillik bo'lib bo'lsa, o'shanga bo'lib-bo'lib i aniq o'sha narsani o'ziga saqlanishi bu portfel investitsiyaga. Unda qimmatli qog'ozdagi kiritilgan investitsiya bo'ladi. Qimmatli qog'ozdagi kiritilgan investitsiya to'g'risida. Siz bilmaysiz. Moliyaviy investitsiya bo'ladi. Qat'iy kiritish. Paylar, ulushlar, aksiyalar, obligatsiyalar. Riski yok. Fakat tomatik bonus satın alış. Real investitsiya. Real bu. Siz buna sen ne yapardınız? Şey. Biz hayatınız için yakınsa aynen bitti. Siz normal yapıları vermeyin de. İşlem çıkarsın ki kırıklar diyen investitsiya. Ama o ne yapıyor? İngiliz dilini çetinim nasıl? İngiliz dili Rusul'un ömür hemen. Rusul'da özü okulan ki hemen. İngiliz dilinde doğrusunu tanı alamayın hemen. Fazla görmekte fazla yine paparaka çıkıp aldım. Aldım. Uzun ayasından boyun. 5 boyun. Ayasından 5 boyun. Bu fazla gelmekte bilmadan. Atınca gelmek. Sorumuz var mı? Rahmat. Evet. Bu kadar güzel anlamadım. Sorumlu var mı? Eller yapınız. Şunları anlatırız. Hashimov Umidjon, yuridik bo'limini mutaxassisi Mamushtrad va korrupsiya bo'limidan boshlig'i Bekniyoz aka. Qisqa o'zingizga ma'lumot berib, aynan nimaga innovatsiya rivojlanish vazirligini tanladingiz? Gapirib o'tsangiz. O'zim hozirda Toshkent texnologiya universitetida ishlayman. Innovatsiya rivojlanish vazirligiga qiziqishim bu ilm-fan zamonaviy texnologiyalarga bo'lgan innovatsiyalar, yangiliklarga qiziqish. Qiziqish degani nimadir? O'zingiz loyihalar amalga oshirganmisiz, loyihalarda ishtirok etganmisiz? Loyihalarda hali amalga oshirmadim, loyihalarda endi oldin bankda ishlaganman, institutga 1 yil bo'ldi. 1 yil ishlayapman. Magistraturasini tugatdim. Hali loyihalarni amalga oshirganimiz yo'q, lekin kelajakda albatta rejalar bor. Innovatsiya deganda nima tushunasiz? Innovatsiya deganda ilm-fan texnologiyalardagi yangiliklar, ixtirolarni innovatsiya tushunamiz. Investitsiya deganda nima tushunasiz? Investitsiya deganda
biron bir soha yo'nalish korxonalarga ma'lum bir investorlar tomonidan yoki xalqaro bir moliyaviy moliya institutlari tomonidan jalb qilinadigan kapital mablag'i investitsiya deb tushunaman. Sizdan bankda ishlagan ekansizku, portfel investitsiya sochiq sarmoyada odam diversifikatsiya deyiladi. Diversifikatsiya portfel investitsiya. Shu diversifikatsiya degani nima degani? Nimaga diversifikatsiya qilishadi? Diversifikatsiya. Buni to'liq chekirtmas chiqmaydi. Investitsiya faqat pul emas. Biron bir texnologiyalarga ham investitsiya qilsa bo'ladi. Nasha vida investitsiya, investitsiya turlari. Investitsiya turlari deganda ana ilm, fan va innovatsion faoliyatga investitsiyalarni jalb qilish deganda o'zi nima deb tushunasiz? Ilm, fan va innovatsion faoliyatga investitsiyalarni jalb qilish deganda avvalambor haqiqatan birinchi navbatda investitsiyani ilm, fanga qilish kerak deb tushunaman. Sababi har qanday faoliyatni fundamenti ilm, fan bo'lib hisoblanadi. Misol qilib sizga aytadigan bo'lsak, biz biron bir xorijiy kompaniyaga yoki xorijiy investorga borib investitsiya so'rasak, masalan bir misol uchun Elon Musk'ga borib O'zbekistonga elektromobil chiqaraylik, investitsiya kiriting desak, lekin biz borsak, metallni tarkibini bilmasak, elektr kuchlanishni bilmasak, jihozlarni ilmini nazariyasini bilmasdan u borib so'rasak bu noto'g'ri bo'ladi. Shu sababli investitsiyani birinchi navbatda o'sha ilm fanga qilish degan narsani tushunadi. Men chet tillarni 2013-2014 yilda tayyorladim. 2017-18 yillar Janubiy Koreyani Chonan universitetida o'qidim. Faqat soha yo'nalishi boshqa o'zimga yoqmagan soha. Bet tushib qoldim deb, o'shaning uchun tashlab, keyin bu yerda TATUda magistratura o'qib davom etdim. Ingliz tilini o'rganganman. O'sha davrlarda IELTS 5 darajasi deb bilardim. Endi orada O'zbekistonga praktika bo'lgan, lekin uncha-muncha inglizni bilmadim. Salomat. Ha, rahmat, Marajon. Suhbat natijasi salomat. Bu kim xosib qoldi? Xorazmdan. A, Shirxon nimaga Shirxondan Shirxon yapa qo'yishdi. Ha, bitiruvchi edi. Samarqanddan kirib bo'ldi. Ha, telefon qilgan mana hozir. Xorazm bo'ldi. Qanaqa bo'ldi? Samarqand bo'ldi. 32 yil. Podkichatsa qilishmayapti. Bo'lmas, ushlab qolamiz. Mikrofon yo'q varasmi? Kim edi? Qiz bola kim? Qaysi biri? Malika. Malika yetakchi bo'ldi.
Salam aleyküm. Salam aleyküm. İlim fan ve inovasyon faoliyatiga investitsiyalarni jalb qilish boshqarmasi yetakchi mutaxassis vakant lavozimini nomzodingizni topshiribsiz. Hozir markaziy apparatlar o'rinbosari Oxun Dunyojon kadrlar bo'limi hujjatlari va ekspert yuridik bo'limidan amalga oshirib va investitsiya boshqarmasining boshlig'i Hashimov Umidjon, Zekniyozaga korrupsiya bo'limining boshlig'i suhbat o'tkazamiz. Qisqa o'zingizni tanishtirib Uçes. Mat nazar va malikir. Malki Baxtiyorman. 28 yoshdaman. Yaqinda biznes va tadbirkorlik oliy maktabini loyiha boshqaruv yo'nalishini tugatdim. Undan oldin 3 yil davomida Toshkent markaziy vokzalida agent vazifasida xizmat qilganman. Hozirda ishsizman. Tak, nazarım var ki, ne kadar amiksif kadar bir ürün vardı, Toshkent merkezi ve güzel dünyanın. İşte ne gibi şey geldi, Maliki? Bekle kasada işleyeyim ben. Ben magisterlik diplomum ben, ben başka hiç katya oluşmadım. Hatta ekonomist kubam oluşmadım. İnanmatsız geldi, Maliki, ne kadar çoğun alsın? İnovatsiya deganda mavjud bo'lgan narsalarni yangisiga almashtirish. Ya'ni eskisidan yangisiga, ya'ni ixtirolarni tushunaman. Innovatsiya deganda masalan, eski telefonni yangi telefon oldim, innovatsiya degani nima? Yo, eski telefon yangi degani emas, masalan, oldingi nima deydi? Kompyuter texnologiyalarini hozirgi yangisiga qilsam, innovatsiya deb tushunaman va oldingi axborot uzatish bilan hozirgi axborot xizmatlarini farqi bor, bu ham innovatsiyaga kiradi. Investitsiya degan nima tushunasiz? Qanday bilanlar bo'yicha? Investitsiya deganda mavjud loyihalarga kiritilgan pul mablag'larini tushunaman. Investitsiya turlarini aytaman, ikkita qanaqa turlar bor investitsiya. Ikki innovatsiyaga investitsiyani joriy qilishni tushunasiz o'sha bo'yicha. Bizning boshqarma nomi ilm fan va innovatsion faoliyatga investitsiyani joriy qilish. Investitsiya bilan innovatsiyani farqi, investitsiya mavjud loyihalarni, ya'ni loyihalarga pul tikiladigan pul mablag'larini tushunaman. Eshitmayapsiz. Hatto ro'yxatda siz eshitmayapsiz. Ilm fanga misol uchun qanaqa investitsiya jalb qilsa bo'ladi? Ilm fan va innovatsiyalarga qanday qilib investitsiya jalb qilsa bo'ladi? Ilm fanga investitsiyani boshqa davlatlarni ilm olayotgan usulga qarab, masalan, ular qanaqa qilib ilm olishyapti? Chunki ularni ilm olishi bilan bizlarni ilm olishimiz, ya'ni o'qitilish tarzimiz boshqacharoq, o'shalardan o'rganib chiqqan holda ham biz investitsiya kiritishimiz ham mumkin. Bilib olish aniq investitsiyaga. Qarz rus tilini bilaman, chet tilini yozgansiz. Qarz tilini qaysi darajada bilasiz, qayerda o'rganganingiz? Koreys tilini o'rta darajada bilaman va hozir ishsiz bo'lganligimdan foydalanib, men koreys tilini o'qiyapman. Sababi men bu yilgi bahorgi kuzgi semestrga ketish niyatim bor edi. Ba'zi sabablarga ko'ra men hozircha to'xtatdim. Ya'ni PhD darajasiga ketish niyatim bor Koreyaga. Men O'zbekistonda PhD qilmoqchi emasman. Shu sababdan koreys tilini o'rganyapman hozirda. Ingliz tili? Ingliz tilichi?
İngiliz tili orta derecede, mesela uzun bir işleyen faaliyetimden kep çıkan halde, merkezi vakzalda işleyenimde, yolovchilarga, chet eldan buyurgan, kelgan barcha turistlarga o'zim sohamdagi barcha ma'lumotlarni qiynalmasdan yetkazib bera olaman. Hozir siz Shovot tumanida siz Toshkentga ko'chish masalasi sizda muammo bo'ldi? Yo, men o'zim propiskam Toshkent shahar va Toshkent shaharda yashayman. Hozir ishsizligimdan foydalangan holda bekor bo'lmaslik uchun men koreys tilini o'rganaman shu yerda hozir. Demek ki maksadınız gençlerde bir yüzey kılır ve doktoranda bir yol okşayın alışı. Elbette. Ve çetelde kıp geliş niyetim var. Top miktarlık ki kırgelerini plüsü bordup eşitkerliğim için. Uzbekistan'a gelgenimizde biz doktor nauk bop gelişimiz için. Ben çetelde kıp geliş niyetim var. Ben bitti. Vakit git kızmak için aslında değil mi? Şunlar bir Malaklar, Malukhan, Subhan Matijası'yla olmalı. Rahmet, Malukhan.